Og'zingga qarab gapir, kim tentak? Kotletni 200 gradusga bir soatga qo'y deding. To'g'rimi? To'g'ri. Ha, bir soatdan keyin ochsam, qorayib ko'mir bo'lib ketibdi-ku. To'g'ri, meniki ham qorayib ketganidi. O'l, tentak. O'zing tentak. Tavba, birovni soppa sog' qizini tentak deydi. Ye? Kim bu bola? Ko'zi qora. Menga sovchi bo'lib kelganmisiz? Adashmasam, siz tog'ani yolg'iz Ha, o'sha o'qimishli qiz men bo'laman. Bitta ham kitob qolmagan, hammasini bilaman. Ayniqsa geografiyaga rosa qiziqaman. Rossiyaning qayerda joylashganini kartadan bittada topaman. Yo'q a? Ha. Unda aytingchi, Rossiyani poytaxti qayer? Uni hamma biladi-ku. Shu siz ham aytingchi. Men bilmayman-da. Birorta nuqsoningiz bormi? Bor. Ko'zimni bitta yumsam, hech nimani ko'rmay qolaman. Nuqsonim shu. Bilasizmi, yaqinda shunday voqea bo'ldi. Ana shu burchakda meni kobra chaqib oldi. Keyin kobrani men ham jahlim chiqib, bitta tishlab kallasini yirib tashladim. O'ldi, keyin tipir tipir qildi-da. Sizgacha hech narsa qilmadimi? Tentaymisiz? Ilon chaqadi, eshitma bo'lmaydimi? O'ldim, bo'pti.